Hello everybody, welcome to High Education Video Classroom, and today we will learn new concept English Book 1, Lesson 91, Poor Ian. Okay, sağolasiz yaxshimizlar? Emas avval o'sha Ian to'g'riliqqa bir parag'imiz baqaylik. Biz oldingi darsimizda masalan Ian'ningki uyini sotayotganligini, shunami? His house is for sale. Okay, hamda uyning sotilganligini, hamda uyning bahasini, uningdagi qanchalik tug'anlar to'g'risida hamda bir azroq uchurlarga yo'g'antiq. Andaqda shu mazmunlarni agar tekshirgan bo'lsanglar, shu javob berib baqsanglar. So, how long has Ian lived in that house? Amsta baqinglar arkadaşlar, Ian zodi shu uyda qanchalik vaqt turdi? How long? So, how long has he lived there? Okay, how long have they lived there? Okay, A, 10 years. B, 20 years. How long? Of course, for 20 years, right? He has lived the house for 20 years. So, since when? Okay, since when? Since when? 1976, right? Okay, why? So why does he want to leave this house? So why does he want to move? Why? Because he has just what? He has just retired and he wants to buy a small house in the country. Good. And also how much? So how much does that house cost? Right? It costs 68,500 pounds, right? Pounds. So has he sold his house yet? As he has? Has he sold? Has he sold? Yeah, of course. And has he moved to his new house? Okay, and when? Amsa o ko'chab bo'ldim, yo ko'chab bo'lmadim. Andaqda bu savollar qiziqsanglar, bugungi shu hikoyaning davomiga diqqat qilsanglar. So today we will read the story. First, some new words. New words first. Look, a neighbor. Okay, neighbor. Okay, neighbor. Okay. And qaranglar bu so'zga. Neighbor deganimiz nima desanglar? Someone who lives near you, we call neighbor. Sizning yeningiz turgan odam nima deymiz? Qo'shni. Qo'shni nima deymiz desanglar? Neighbor. Inglizda mana bir gap bor. A good neighbor is better than a brother in the next village. Okay, in the next village. Demakchi, hamda bir yaxshi qo'shni keng ekanidiki, yoki yaqindagi shu yezidagi yana bir yezidagi sizningki qarindishingizdan yoki akangiz yoki iningizdan yaxshiroq dedi. Bu bizning Uyg'ur tilidagi yaqinlik tuqqan yoki yiroqlik tuqqandan yaqindagi qo'shni a'lo degan gap ham bor. Yiroqlik tuqqandan yaqindagi qanday desanglar qo'shni a'lo. Bu hanzujidimi shunday ifodalash bor. Demak, ingliz tilida nima qanday desanglar, shunday ifodalash. Buni nima desanglar? A good neighbor is better than a brother in the next village. Ma village deganimiz yeza degan gap. Demak, endi keyingi yezdiki akangdan ma yaxshi bir qo'shning a'lo. Ma better deganimiz yaxshiroq degan gap. Nima deymiz? A good neighbor is better than a brother in the next village. Next village. Okay, next one. So, I have already eaten 2 hamburgers, but I'm still very hungry. Men albatta 2 tala hamburg bo'lib yeb bo'ldim, lekin men tek chiqqanda desam, och, qustim och turdi deydi. Demak, endi bu yerga still deganimiz nima? Texcha. Texcha. Still deganimiz nima desam? Texcha. Yanalam texcha degan gap. All right, this is a person. Okay, there is one person drinking at the table. And we are brother qanday qildi desanglar, bu yerda bir narsa ichib o'tirishunami? Okay, what about them? The many people. Okay, many people. There are many people drinking at a party. Demak, endi bu yerga person deganimiz bir shaxsni ko'rsatadi. Person. People degan jo'ra desanglar kishilar.
yoki xalq degan ma'nosi bor. Arada masalan there be jumla shaklini nima desanglar, there's one person drinking at a table. Bu yer bir odam bu stolda nima ish qilyapti? Bir narsa ichiyapti. Ichimlik ichiyapti. Demak, hamda mush bir narsa there is and ko'plik bo'lsa there are. There are many people drinking at a party. Bu choyda yoki bu yig'ilishdan urg'u odam qanday qilyapti? Bir narsa ichiyapti. Demak, hamda person deganimiz yoki bir kishi yoki ayol kishi bir shaxsni ko'rsatsa person deymiz. People degan cho'risanglar kishilar. Masalan men, women and children. Children. People yani xalq deb ma'nosi bor. Ondan keyin masalan personga VIP deb bir gap bor. VIP. VIP deganimiz nima desanglar? Very important person, intayin muhim bo'lgan bir shaxs. Demakcha alayda azmi malay kart deymiz ham da VIP kart deganda. Shunga misharki person degan bir odamni ko'rsatsa, people bo'lsa nima desanglar? Bir necha odam to'plashib turgan bir necha odamni ko'rsatsa. So a poor man. Okay, a poor man. A poor girl. Okay, a poor girl. Okay, endi men yaraki a poor deganimiz nima bo'ldi desanglar, birinchi poor man deganni aytdi. Qanday? Namrat. A poor man namrat odam. Bu nima desanglar, namrat odam. Endi men last one poor girl. Endi bu qizchaq qanday desanglar, namrat emas ekan, lekin nima ekan poor ekan. Bu yaraki nima desanglar, bechora. Bechora degan gap, a poor girl. Xo'sh, hamsa bugungi so'zliklarimizni takrorlab o'qaylik. P bilan kelgan so'z qaysi? P poor. Good. Me, what is that? Miss. Okay, miss. Miss deganimiz sig'inmoq degan gap. All right. Next one is neighbor, qo'shna, still, person, move, people degandek. Poor, miss, neighbor, still, person, move, people. Okay, people. Good. Hamsa tekstga diqqat qilaylik savoldoshlar. Aniqda read and say. So, before you're reading, listen carefully. Has Ian sold his house yet? Yes, he has. He sold it last week. Has he moved to his new house yet? No, not yet. He's still here. He's going to move tomorrow. When? Tomorrow morning? No, tomorrow afternoon. I'll miss him. He has always been a good neighbor. He's a very nice person. We'll all miss him. When will the new people move into this house? I think that they'll move in the day after tomorrow. Will you see Ian today, Jenny? Yes, I will. Please give him my regards. Poor Ian. He didn't want to leave this house. No, he didn't want to leave, but his wife did. Okay, so answer this table. Amsa bu jadval qaramiz, savolashmiz jadval qarab biz bir javob berib baqsanglar. Endi men yaraki who the person is. You know, person is Ian, right? So, sold his house yet? Has he sold his house yet? Yes or no? Yes. You know, he has already sold his house, right? So, has he moved yet? Has he moved yet? O ko'chib ketdimi? Ko'chdimi valla? Yes or no? No. Not yet, right? And he sold it last week. O o'tgan haftam uyda sotibdi, lekin hech qanday qilmadi, ko'chmadi. So when will he move? Okay, tomorrow afternoon, right? Tomorrow afternoon. Okay. So what about who new people, right? Yeni kişiler. So when will they move in?
Okay, when will they move in? Not yet. Or yeah, has he moved new people yet? Yangi kishilar borlar? Yo'tkilib keldimi? Yo'q, shundaymi? So when will they move? They will move into the house the day after tomorrow. O'gillikka qanday qilmoqchi ekan? Ko'chmoqchi ekan. Qaranglar, can you tell the story? Buningga asosan hikoyani beringlar. So Ian, his house already allıburun. Demek allıburun Ian nima chiqib bo'ldi desanglar, uyini sotib etdi. Shunama Ian has already sold his house. Demek hozir bu uy Ianning emas degan gap. Tushundingizmi bolalar? Ma gapning ma'nosi hozir bu Ian uyini sotib etdi. Ian endi bu uyning egasi emas. So he sold his house last week. U o'tgan hafta uyini sotib etdi. Now, he sold his house last week. O'tgan hafta uyini sotib etdi. But, he hasn't moved to his new house yet. U texcha yangi uyga qanday qilmadi, ko'chmadi. Demakcha yangi uyga ko'chmadi degan gap texcha shu uyda bor degan gap. Tushundingizmi? He hasn't moved to new house yet. And he's going to move tomorrow afternoon. And u tushdan ko'chmoqchi. Endi men harkima be going to degan yana bir gap chiqib qoldi. Biz 40-chi darslari bir qatam o'rgangan. Be going to deganimiz o'zimiz planlagan, o'ylagan, yaqin kelgusida yuz bermoqchi bo'lgan ishlarga shu be going to ni ishlatamiz. Demak, he's going to move tomorrow afternoon. Demak, bu allaburun erta tushdan keyin ko'chadiganning planini qilib bo'lgan. Endi bu shu ko'chadig'ini nima qilganlar aniq. Demak, mushunda holatda biz be going to degan shaklni ishlatamiz. Vaqt jihatdan nima dersanglar, yaqin kelgusida yuz beradilar. So new people will move in the day after tomorrow. Okay. Endi bu yerga yangi kishilarning zar aniq ko'chib keldigan yoki ko'chib kelmaydiganligi aniq emas. Lekin mushunda ko'chib kelamiki yoki menda keladi degan niyatda aniq bo'lmagan ishlarga mush willni ishlatamiz. Bu o'xshashlar maqchi degan gap. Maqchi degan gap. Ma be going to bilan sirib turganda buning bir farqi bo'lsin nima dersanglar. Buningki shu birga vaqt jihatdan sal uzoqroq bo'ladi. Uningki endi bu so'zligicha planlamay, o'ylamay, naytdi shundan keyin menda qilaymiki degan gapdek mush bo'lsin deymiz. Will move deganni ishlatamiz. Va be going to bir qadar nima dersanglar, oldin shu ishni o'rlashtirib bo'lgan, planlab bo'lgan holatda bo'lsa, mush be going to ishlatgan gap. Xo'sh, Shamsa, bugungi darsning language works qaranglar. So when will he move into his house yet? Okay. And the move into degan ko'chib kirmak. Into degan ichib kirmak, shunami? So when will he move into his new house? Qachon yangi ko'chib kirdi? Okay. And agar ular allaburun ko'chib kirib bo'ldi bo'lsa, they have already moved into their new house. Ular allaburun yangi uyga qanday qilib bo'ldi? Ko'chib bo'ldi. So please give him my regards. And to give somebody regards again, birisiga qanday qilish? Salom deyish. Salom aytib qo'yish. Masalan, please give your mother my regards. Apangizga salom aytib qo'ying. Please give your teacher my regard. Muallimingizga salom aytib qo'ying degan gap. Demak, ham give somebody my regards degan gap. Birisiga salom aytib qo'ying. Yoki say hello to somebody. Hey, say hello to your mother. Yoki say hello to him. Uning qanday qilib qo'ying? Hello deb qo'ying. Degan gap shu, salom deb qo'ying. Salom deb qo'ying degan gap. Bo'ldi bolalar, bugungi darsimiz mana mushagich bo'lsin. Bizning bu darsdagi bo'lapmama be going to bilan willningki farqini biz 92-dars shuningda mashq bilan birlashtirib tafsiliy sizlarga bir so'zlab beramiz. Hamsa diqqatinglar keyingi darsimizda bo'lsin. Goodbye.